Assalomu alaykum, muhim voqealar tafsiloti bilan efirda axborot dasturi. Xabar qilganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev joylarda ijtimoiy iqtisodiy islohotlarning borishi, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari bilan yaqindan tanishish, xalq bilan muloqot qilish maqsadida 10-11 mart kunlari Buxoro viloyatida bo'ldi. Davlatimiz rahbarining mazkur viloyatga tashrifi tafsilotlari dastlabki lavhamizdan o'rin olgan. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Buxoro viloyatiga tashrifining birinchi kunida ko'plab obyektlar qatori G'ijduvon tumanida ham bo'lib, gazli mintaqasida propan butan aralashmasini olish qurilmasi loyihasi bilan tanishdi. Dasturning umumiy qiymati 109.5 million dollarga teng bo'lib, ushbu texnologiya yordamida yiliga 4.5 milliard kub tabiiy gazni qayta ishlash orqali 80 ming tonna propan butan aralashmasi, ya'ni suyultirilgan gaz olish imkoniyati yaratiladi. Kelgusi yilning 3-chi choragida nihoyasiga yetkazilishi rejalashtirilgan loyiha O'zbekneftgaz milliy holding kompaniyasining intellektual va texnologik salohiyatini yanada oshiradi. Buning natijasida ishlab chiqariladigan mahsulotlarning tan narxi kamayadi va investitsiya samaradorligi ta'minlanadi. Mamlakatimiz rahbari loyiha bilan yaqindan tanishar ekan, obyektni qurish va zamonaviy uskunalar bilan jihozlash yuzasidan ko'rsatmalar berdi. O'tgan yillari aholiga 260 ming tonna suyultirilgan gaz yetkazib berilgan bo'lsa, 2017 yilda aholiga 360 ming tonna suyultirilgan gaz yetkazib berish rejasini biz o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Bu loyihani amalga oshirishimiz 80 ming tonna suyultirilgan gazni yetkazib berish imkoniyatini berib, bu aholiga yetkazib beriladigan gazning 20% tashkil etadi. Ushbu loyihaning amalga oshishi Buxoro viloyatida injener, muhandis xodimlarni ish bilan ta'minlashga 117 kishini ish bilan ta'minlaydi va shundan 100 tasi Buxoro neft va gaz sanoati kolleji talabalaridan iborat bo'ladi. Shavkat Mirziyoyev shu yerning o'zida Peshku tumanidagi Toshqozg'on madani koni hududida qurilish ishlarida muhim hisoblangan xomashyo mahsulotlari ishlab chiqarish loyihasini ham ko'zdan kechirdi. Umumiy qiymati 4 million AQSh dollari bo'lgan mazkur loyiha yerosti nodir metallarni chuqur qayta ishlashga yo'naltirilganligi bilan ahamiyatli. Ushbu quvvat O'zbekiston metallurgiya kombinati ta'sischiligida barpo etiladi. Prezidentimiz yangi obyektda hududning o'ziga xos imkoniyatlarini to'liq ishga solish, jumladan temir yo'l bilan bog'lash, elektr energiya, tabiiy gaz hamda suv bilan ta'minlash, ishlab chiqarish va muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasini yaratish bo'yicha aniq tavsiyalar berdi. O'zbekiston metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati tomonidan Buxoro viloyati Peshku tumanida joylashgan grafit madan konini o'zlashtirish orqali yangi import o'rnini bosuvchi mahalliy mahsulotlar ishlab chiqarish loyihasi nazarda tutilgan. Elektr dvigatellar va generatorlar uchun elektr shotkalar ishlab chiqarish nazarda tutilgan. Ushbu loyihamizda 2019 yilga bitib foydalanishga topshirilishi nazarda tutilgan. Ushbu ishga tushirilganda 80 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Biz 2020 yildan ushbu loyihani amalga oshirib, yiliga 1 million dollar miqdorida eksport salohiyatini oshirishga harakat qilyapmiz. Ushbu loyihada bir taraf afzalliklari bor. Yurtimizda yiliga 9 million dollarga grafit mahsulotlari olib kelinadi. Ushbu grafit mahsulotlarini ishlatishda biz po'lat quyishda, issiqlikka bardoshlik moylash mahsulotlarini ishlab chiqarish, plastmassa ishlab chiqarishda, bo'yoqlar ishlab chiqarishda foydalanishimiz mumkin. Va buni boyitib konsentrat olgandan keyin bir qancha istiqbollik loyihalarni shu grafit madani asosida ko'rib, yana ham kengaytirish imkoniyatlari mavjud. Mamlakatimiz rahbari bu yerda shuningdek viloyatda faoliyat yuritayotgan Germaniyaning Knauf kompaniyasi korxonalari quvvatini kengaytirishga mo'ljallangan ishlar rejasi bilan ham tanishdi. Bizning kompaniyamiz O'zbekistonda 2005 yilda Buxoro gips korxonasini modernizatsiya qilish bilan o'z faoliyatini boshladi. 2009 yilda ikkinchi loyihani amalga oshirdik. Bu korxonada bugungi kunda gipsi karton listlar va turli xildagi qurilish aralashmalari ishlab chiqariladi. O'tgan yildan boshlab korxonamiz rivojlanishning 3-chi bosqichini boshladi. Gips karton ishlab chiqarish quvvatlari oshirildi. Bunga O'zbekistondagi barqaror rivojlanish va investorlarga yaratilayotgan keng imkoniyatlar muhim omil bo'lmoqda. Kompaniyamiz mahsulotlari eng zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqarilayotganligi bois dunyoning barcha mamlakatlarida bir xil sifatga ega. Ayni paytda bozor ehtiyoj va talablaridan kelib chiqqan holda mahsulotlarning yangi turlarini ham tayyorlashni yo'lga qo'ymoqdamiz. Prezidentimiz Buxoro viloyatiga tashrifi davomida G'ijduvon shahrida joylashgan, hozirda qarovsiz va tashlandiq holatda turgan bir qator sobiq ishlab chiqarish korxonalari binolarini ham borib ko'rdi.
Davlatimiz rahbari ushbu inshootlarning bunday ahvolga tashlab qo'yilgani va nima uchun e'tibordan chetda qolib, shuncha imkoniyat bo'la turib hech qanday ijobiy harakatlarga qo'l urilmayotganini tanqidiy baholadi. Shavkat Mirziyoyev, endilikda bunga chek qo'yish vaqti kelgani, ulardan xayrli maqsadlar yo'lda samarali foydalanish kerakligini alohida ta'kidladi. Mamlakatimiz rahbari xaroba ahvolga kelib qolgan binolarni ko'zdan kechirar ekan, bir necha gektarlik ochiq maydonda qurilishi mo'ljallangan G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasini aynan mana shunday inshootlarda joylashtirish, bu yerda ta'mirlash va tiklash ishlarini tez sur'atlarda sifatli amalga oshirish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berdi. Prezidentimiz masalaga bunday yondashish, rejadagi loyihalarni ro'yobga chiqarish uchun sarflanadigan mablag'larni iqtisod qilish, erkin iqtisodiy zonani ishga tushirish muddatini yanada qisqartirish imkonini berishini qayd etdi. Buning natijasida mazkur hudud obod bo'lib, infratuzilma zamonaviy quvvatlar bilan boyitiladi. Mukammal rejalar ko'lami salomatlik mezoni bilan mustahkam. Prezidentimizning Buxoroga tashrifining 2-chi kuni. Viloyatda bunyod etilayotgan tibbiyot obyektlari loyihalari, hayotiy muhim masalaga yangicha yondashuv, gap aholiga ko'rsatilayotgan kafolatlangan tibbiy xizmat sifatini oshirish, tez va sifatli hamda samarali davolash haqida boryapti. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Buxoro filialining qabul bo'limi zamonaviy qiyofa kasb etib, tibbiy xizmat sifati mohiyatan yangi bosqichga ko'tariladi. Navbatdagi loyiha Respublika urologiya markazining Buxoro filiali. Ma'lumki, hududda ichimlik suvi noto'g'ri ovqatlanish tufayli urologik kasalliklar ko'rsatkichi ancha yuqori. Yiliga 40 mingdan ortiq bemor murojaat qilib, ularning 5 mingdan ortig'ida jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. Ana shu raqamlarning o'ziyoq yangi urologiya markazining ahamiyati nechog'lik muhim ekanligini ifoda etadi. Prezidentimiz mazkur markazning viloyatdagi barcha tumanlarda ham bo'limlari faoliyati yo'lga qo'yilib, vertikal yo'nalishda o'zaro uzviy bog'liqlik kasb etishi zarurligini qayd etdi. Markaz yuqori texnologiyalar bilan jihozlanadi. Mutaxassislar esa poytaxtda shuningdek dunyoning nufuzli klinikalarida malaka oshirib kelishadi. Ibn Sino yurtida faoliyat olib borayotgan nufuzli oliy ta'lim maskani Buxoro davlat tibbiyot instituti uchun 900 o'rinli o'quv binosi va 200 o'rinli davolash klinikasi loyihasi eng zamonaviy standartga asoslangan. Nazariya va amaliyot uyg'unligi esa bo'lg'usi shifokorlar uchun juda muhim. Prezidentimiz ushbu loyiha bilan tanishar ekan, uni yanada takomillashtirish bo'yicha aniq tavsiya va vazifalar berdi. Ishchi guruhimiz shoshilinch tibbiy yordam sohasini o'rganganida quyidagilar ma'lum bo'ldiki, bir yilda mana shu markazga 45 ming bemor murojaat etgan. Undan 23 mingi statsionar tarzda davolangan, 21 mingi esa ambulator tarzda bu yerda yordam ko'rsatilgan. O'rganishlar shuni ko'rsatyaptiki, bu yerdagi moddiy texnika baza, binoni holati, ayniqsa qabulxonadagi sharoitlar bugungi talablarga javob bermaydi. Shundan kelib chiqqan holda taklif shundan iborat bo'lyaptiki, Buxoro shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazini qoshida yangi zamonaviy talablarga javob beruvchi qabulxonani tashkil etish. Mana shu qabulxona tarkibida shokka qarshi kurashish xonasi, intensiv palatalar, reanimatsiya, operatsiya xonalari yaratilishi ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, mana ixtisoslashgan xizmatlarni ham viloyat bo'yicha tahlili o'tkazildi. Bunda urologik bemorlarni respublika ko'rsatkichidan yuqori ekanligi aniqlandi va shundan kelib chiqib, viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi tarkibida negizida urologiya ilmiy markazini Buxoro filialini tashkil etish masalasi ko'zda tutilmoqda. Buxoro davlat tibbiyot institutini binosi eskirgan holatda bugungi kunda tarqoq 4 ta hududda joylashgan va 26 kafedralardan 16-tasi davolash profilaktika muassasalarida joylashgan. Bu esa bu yerdagi tizimni boshqarishda, nazorat qilishda imkoniyatlari mavjud emas. Shundan kelib chiqib, yangi hududda Buxoro tibbiyot institutini o'quv binosi 900 o'ringa mo'ljallangan va 200 o'ringa mo'ljallangan klinikasini qurib, yagona kampus yaratilib, institutni yangi binolari va uni jihozlari qurilishi ko'zda tutilmoqda. Birlamchi tibbiyot tizimiga oid navbatdagi taqdimot mohiyatan tizimni mutlaqo yangilashga qaratilgan. Qo'yilgan masala yechimlaridan biri sifatida taklif etilayotgan qishloq vrachlik punktlarini optimallashtirish, ularni malakali mutaxassislar bilan ta'minlash pirovardida kunu tun ishlaydigan aholiga manzur mobil tibbiy xizmatni yo'lga qo'yish ko'zda tutilgan. Viloyatdagi 276 ta qishloq vrachlik punktlari negizida endilikda 71 ta yangi poliklinika tashkil etilib, zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlanadi. 93 ta qishloq vrachlik punkti qayta shakllantirilib, qolgan qismi maqbullashtiriladi.
biz yangi strukturadagi muassasa, qishloq poliklinikalarini tashkil qilyapmiz. Bu qishloq poliklinikalarda 5ta turdagi mutaxassis o'zini faoliyatini amalga oshiradi. Ya'ni tumanning chekka bir qismidan, chekka hududidan tuman markazidagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikaga bemorlarning kelishini oldini olish va o'sha joyni o'zida ixtisoslashtirilgan tibbiy xizmatni tashkillashtirish maqsadida mana shunaqa poliklinikalar joylarda tashkil qilinyapti. Bundan tashqari qishloq sharoitida joylashgan tibbiyot muassasalariga u poliklinika bo'ladimi, u qishloq vrachlik punkti bo'ladimi, har birining oldida ijtimoiy apteka, ya'ni xalqimizning dori vositalari bilan ta'minlash maqsadida ijtimoiy aptekalar tashkil qilinadi. Shu bilan bir qatorda yangidan tashkil qilinayotgan mana shu poliklinikalarning yonida tez yordam shaxobchalari ham tashkil qilinadiki, bu aholiga, ayniqsa qishloq sharoitida istiqomat qilayotgan aholiga tez yordam xizmatidan foydalanish darajasini yaxshilashga qaratilgan. Albatta, profilaktika salomatlikning eng muhim omili. Aholi orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib etishning natijasi ham tibbiyotning birlamchi bug'uni faoliyati samaradorligiga bog'liq. Shu bois patronaj xizmati imkoniyatlarini to'liq safarvar etish lozim. Prezidentimiz ayni jihatlarga e'tibor qaratar ekan, bu borada viloyat jamoatchiligi bilan bamaslahat chora-tadbirlarni ishlab chiqish, mutasaddi davlat idoralarining mas'uliyatini oshirish, tibbiyotga oid dolzarb masalalarni zudlik bilan hal etishda o'zaro hamkorlikni kuchaytirish kerakligini qayd etdi. Buxoro viloyatida boshqa sohalar qatori bunyodkorlik ishlarini yanada rivojlantirish, zamonaviy infratuzilma tarmoqlari, ijtimoiy soha obyektlarini barpo etishga katta e'tibor qaratilgan. Xususan, Buxoro shahri markazida xotira maydoni, baxt uyi, san'at saroyi kabi inshootlarni qurish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, Buxoro shahri markazidagi Abduxoliq G'ijduvoniy ko'chasidan Mustaqillik ko'chasining bir qismiga qadar davom etgan Islom Karimov nomi bilan yuritiluvchi ko'chada joriy va kelgusi yillarda turar joy binolarini qurish ko'zda tutilgan. Prezidentimiz viloyatga tashrifi chog'ida ushbu hududda qurilishi lozim bo'lgan bino va inshootlarning loyihalarini ko'zdan kechirdi. Belgilangan rejaga ko'ra turar joy binolari G'ijduvon, Bahouddin Naqshband va Navoiy shoh ko'chalari yoqasida qad rostlaydi. Xususan G'ijduvon, Navoiy shoh ko'cha, Bahouddin Naqshband ko'chalari yoqalarida quriladigan 36 ta 5-6 qavatli turar joylar birinchi qavatda savdo, maishiy xizmat ko'rsatish majmualari bilan birgalikda qurilishi mo'ljallangan. Shu bilan birgalikda ta'kidlab o'tish lozimki, muhtaram prezidentimizning 2016 yildagi noyabr oyidagi 26-60 qarorlariga asosan Buxoro shahrida 2020 yilgacha kam ta'minlangan oilalar uchun 38 ta 7 qavatli turar joy binolari qurilishi ko'zda tutilgan. Aytish o'rinliki, mazkur turar joy binolari 2, 3 va 4 xonali bo'lib, unda barcha ijtimoiy maishiy sharoitlar inobatga olinadi. Davlatimiz rahbari ushbu turar joylarni qurishda avvalo milliy va zamonaviy uyg'unlikka, xususan uning tashqi va ichki kommunikatsiya tarmoqlariga alohida e'tibor qaratish lozimligini ta'kidladi. Navbatdagi loyiha taqdimotida mamlakatimiz rahbari Buxoro shahri ko'chalarida tirbandlikni kamaytirish, piyodalar va transport vositalarining harakat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha chora-tadbirlar rejasi bilan ham tanishdi. Mazkur loyiha shahardagi yirik halqa yo'llarini takomillashtirish, tumanlardan viloyat markaziga olib keluvchi yo'llarni, jumladan aylanma chorrahalarini tartibga solishni ko'zda tutadi. Prezidentimiz bu yerda yo'l qurilishi, transport vositalarining erkin harakatlanishi uchun zarur tavsiyalar berdi. Shuningdek, atrofni obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlariga jiddiy e'tibor qaratish kerakligini ta'kidladi. Islom Karimov va Ibn Sino ko'chalari kesishmasida qurilishi rejalashtirilgan universal sport majmuasiga oid loyiha taqdimotida uning har jihatdan mukammal, xalqaro musobaqalarni o'tkazish uchun zarur bo'lgan sharoitlarni o'zida mujassam etish kerakligi aytib o'tildi. Bir yilda mana shu yerda shunday qilaylikki, juda ko'p sport maydonlari bo'lsin. Hayot qaynasin yerda. Mana bu yerda faol maktabdan kelib balon voleybol o'ynayapti, piston kollejdan kelib bir narsa o'ylayapti. To'g'ri, shu mahorat maktabi bo'lish kerak. Biz kelajakda yaxshi niyat bilan Osiyo chempionatini o'tkazishimiz kerak. Buni juda yaxshi proyekt o'z yo'liga, musobaqa bo'ladi o'z yo'liga, lekin kimlarni tayinlaymiz? Qaysi maktabdan, qaysi kollejdan, qaysi litseydan, qaysi mahalladan? Maqsadimiz nima bo'ladi? Sportni qaysi turi bo'yicha nima niyatga yetmoqchimiz? Shoshilmasdan 6 oy kech quraylik, lekin mukammal quraylik. Har bir qurgan inshootimiz o'zini ma'nosi bilan ertaga maqsad muddaosi nimaligiga javob berish kerak. Buxoroda boks bilan kurash rivojlangan. Har bir kollejda haligisida soat 6 dan keyin mahalla kirish kerak. Siz menga har bir rayonda ommaviyligini qilib berishingiz kerak. 2 oy ichida sportni yangicha tahlil va ikkinchidan yo'nalish, yangi
turli yo'nalishlari bo'yicha 2 oy ichida menga taklif berilgan deb Buxoro tajribasidan kelib desak, shunda to'g'ri bo'ladi. Taqdimot paytida Shavkat Miromanovich topshiruv berdilar. Butun respublika bo'yicha qurilgan sport inshootlarini inventarizatsiyadan o'tkazish, murabbiylarning saviyasini, malakasini oshirish chora-tadbirlarini ko'rish maqsadida to'liq respublika bo'yicha inventarizatsiya o'tkazib, takliflarni tayinlash bo'yicha topshiruv berildi. Universal sport majmuasini qurish bo'yicha shu ushbu majmua 33,5 ming tomoshabinlar o'ziga qamrab oladi. Eng asosiy 15 sport turi bo'yicha respublika va xalqaro musobaqalarni o'tkazishga imkoniyat yaratib beradi. Davlatimiz rahbari nafaqat shu majmuani qurishni ma'qulladilar, lekin topshiruv berdilar atrofida hududda shu 15 ta sport turlari bo'yicha ochiq sport inshootlarini qurib, yoshlar kun 24 soat yoshlar aholi uchun ishlaydigan yagona sport kompleksi tashkil etilishini topshiruv berdilar. Buxoro shahrining bosh rejasi asosidagi qurilish va obodonlashtirish ishlari hududning 9500 gektarlik maydonida amalga oshirilsa, shundan 750 gektar eski shahar qismini qamrab olgan. Mana bu loyiha Buxoroning ana shu qismida Sharqona bozor barpo etilishini ko'zda tutgan. Eski Buxoroni tiklashimiz kerak. Buxoro bozorini tiklashimiz kerak. Buxoro tang ko'chalarini tiklashimiz kerak. Lekin u shunday shinam bo'lish kerakki, odamlar tariximizni kidi kelishganini bilish kerak. Shunday qilish kerakki, o'zlaring turist bo'lib ko'ringlarda, qanchagacha piyoda boradi, qanday nafas oladi, qayerda o'tiradi, qayerda yotadi. Bu kechasi bilan ishlatgan maydon bo'lish kerak. Biz tariximizni tiklashimiz kerak, saqlashimiz kerak, yoshlarimizga yetkazishimiz kerak. Bu eng katta sizlarga topshirig'im shu. Taqdimotlardan shuningdek respublikamizda maishiy chiqindilarini yig'ish, olib chiqish va qayta ishlash tizimini takomillashtirishga oid loyihalar ham o'rin oldi. Mamlakatimiz rahbari o'zining har bitta chiqishida ekologik muammolar, ularni bartaraf etish yo'llari, aholining salomatligini muhofaza qilish masalasiga alohida e'tibor qaratib keladi. Mazkur loyihada chiqindilarni boshqarish tizimini muvofiqlashtirish va monitoring qilish bo'yicha respublika komissiyasini tuzish, ushbu yo'nalishga zamonaviy texnika va texnologiyalarni keng tatbiq etish hamda iqtisodiy samara dorlik masalalari o'z ifodasini topgan. Muhtaram prezidentimiz bergan topshiriqlari bilan aholi salomatligini yaxshilash, sanitar holatni yaxshilash bo'yicha butun respublikamizda, jumladan Buxoro viloyatida misolida bugun yangi klaster misolida taqdimot o'tkazildi. Bu klaster nimadan iborat bo'ladi? Birinchi navbatda maishiy chiqindilarni olib chiqib ketish, ularni tashish yaxlit tizimi va undan keyingi poligonlarda ko'mish emas va birinchi navbatda ularni qayta ishlash tizimi yaratiladi. Bunda bergan topshiriqlarida biz asosiy urg'uni hozir qaratayotgan masalamiz aholi salomatligini yaxshilashga yo'naltirilgan yagona tizim hamda yangi ish o'rinlari barpo etiladi. Taqdimotda davlatimiz rahbari ekologik muammolarning dolzarbligi, aholimizning salomatligini saqlash, har bitta hududda yashil maydonlarni kengaytirish, yangicha yondashuv va texnologiyalardan samarali foydalanish borasida tavsiya va takliflarini berdi. Xalqning ishonchini qozonish barchasidan muhim. Hayotiy dolzarb masalalarni hal etish maqsadida tashkil etilgan ayni manzilga tashrifi chog'ida prezidentimiz aholining har qanday muammolarini manzilli o'rganish hamda murojaatlarini joyida yanada samarali hal etishga alohida e'tibor qaratdi. Bu borada o'z tavsiyalarini berar ekan, odamlarning murojaatlarini kutib o'tirmay sayyor xalq qabulxonasi tizimini yo'lga qo'yish orqali viloyatning eng chekka tumanlarigacha kirib borish lozimligini ta'kidladi. Navbatdagi manzil Ko'hna kentning o'tmishi va bugungi tamadduni o'rtasidagi o'zaro bog'liq nuqta. Poyi kalon majmuasi. Buxoroi sharifga qadam yetgan inson borki, shaharning qadimiy qismi hisoblangan ushbu maskanni ziyorat qiladi. Majmua hududida joylashgan Mir Arab madrasasi, jami masjidi hamda Shahrizon Xuronmatlar bozorini ko'zdan kechirish jarayonida davlatimiz rahbari bu yerni qadimiy Buxoro an'analari uslubidagi turistik markazga aylantirish bo'yicha tavsiyalarini berdi. 2017-2021 yillarda viloyat turistik salohiyatini yanada oshirish dasturi loyihasi doirasida Poykalon hududining tamomila sharqona joziba kasb etishini ta'minlash, sayyohlar uchun ixcham mehmonxonalar qurish, ko'chalarga qadimiy usulda tosh bosish, faqat piyoda sayr qilish uchun sharoit yaratish, kechki paytlari ham afsonaviy manzara kasb etuvchi muhitni tashkil qilish lozimligiga alohida e'tibor qaratdi. Shuningdek, yuksak ma'naviy qadriyatlarimizni o'zida ifoda etib kelayotgan obidalarni kapital ta'mirlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Shu bilan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Buxoro viloyatiga qilgan tashrifi nihoyasiga yetdi.